Albatta bu borada sizlarning eng yaxshi kunlaringiz va to'y bazmlaringizni o'tkazishda Donor Cinema sizlarga yordam beradi va Ziyola Pazralini jamoasi esa hamisha sizni baxtli kuningizda xonadoningiz mehmoni. Unutmang, siz tabriknoma murojaat qilmoqchi bo'lsangiz mana bu raqamlarga. Agar professional darajada to'y bazmlarini o'tkazish uchun sizga zo'r syomkachilar kerak bo'lsa, albatta Donor Cinema sizga bu borada yordam beradi va mana bu raqamlarga murojaat qiling. Baxtu davlat boshimdagi toj kuy alanga yangrar dil xirosh baxtu davlat boshimdagi toj kuy alanga yangrar dil xirosh farishtadek yoyib qir quloch davralarda o'ynasin xonam farishtadek yoyib qir quloch Bolam devon bo'lar fidoyi orzularing pokdir samoviy Bolam devon bo'lar fidoyi orzularing pokdir samoviy Yorug' yuzligim go'zallarali davralarda o'ynasin onam Yorug' yuzligim Boshimdagi toj kuy alanga yangrar dil xirosh baxtu davlat boshimdagi toj kuy alanga yangrar dil xirosh farishtadek yoyib qir quloch davralarda o'ynasin onam davralarda o'ynasin onam to'ylar turba o'ynasin onam Niyatlar doimo ijobat bo'lsin. Allohim o'zi sizni qo'llasin. Bugungi kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. O'tirgan aziz Assalomu alaykum Fayzida turxon atrofida o'tirgan ajonlarim, qadrli qadrdon opajonlarim, mehribon asal to'yiga jonlarim. Biz Ziyola Pazralini jamoasi bugun eshitdik mana shu xonadonning jannati behishti. Mehribon ona, dilbar ona jonimizni tabriklash uchun keldik. Keling, chiroyli qarsaklarni mana shu inson uchun qilsak. Kim yubordi meni? Nima? Kimni nomidan keldim?
xabardan. Hamda qizingizning o'g'lining nomidan tabriklash uchun keldim. Agar o'z bilan tinchligini saqlasangiz, men hozir onamni chiroyli qilib tabriklab qo'yaman. Kelishdingizmi? O kishini chiroyli so'zlar bilan xursand qilish uchun kelganmiz. Onajon yaqinroqimizga keling, marhamat. Tug'ilgan kuni eng chiroyli sovg'alar va eng shirin so'zlarsiz o'tmas ekan. Bugun mana shu mehribon ajonim uchun farzandlarim, o kishining o'g'illari, qizlari eng chiroyli sovg'alarni tayyorlagan ekanlar, hozir men mana shu navbatdagi sovg'ani ushbu shirinligimizni o'zlari kabi shirin sovg'amizni topshiramiz. Onajonimizdan tug'ilgan kunlari muborak bo'lsa deya albatta chiroyli qarsaklar bilan tabriklaymiz. Hamisha baxtli saodatli. Bunday chiroyli kunlarni yana 100tasini ko'rib yurishingizni chindan istagan holatda onajon, bugun siz Allohdan o'zingiz uchun nimani so'radingiz? Nimani niyat qildingiz, ayta olasizmi? O'z niyatlaringizni. Hamshiyalarim bilan o'ynab kulib yurishdi. Maladets, maladets ular. Rahmat emas, ilohiyatingizga erishing. Mana shu otamiz bilan doimo baxtli, saodatli va
eng go'zal kunlarni ko'rib yuring. Muhimi, hech qachon xasta bo'lmaysiz. Mana bu yaxshi kunlarni ko'rib yuring. Assalomu alaykum, otajon. O, bu yaqin, bu yaqin. Ha, podrushka. Podrushka. Da, podrushka. Assalomu alaykum, otajon. Sizga ham bugungi uloqqa muborak bo'lsin. Istagimiz onajonimiz bilan butun bor umringizni, umringiz so'ngigacha baxtli, saodatli yashang deymiz va hamma orzu qilgan barcha insonlar orzu qilgan, ota-onalari orzu qilgan eng go'zal, ya'niki ulug' qadamga, maktablarga ham borishlarga ham nasib aylasin deymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deya aynan mana shu onajonimizni hozir barcha oila a'zolarini yaqinroqimizga chaqiramiz va bu kunlarni eng go'zal baxtli kunimizni hamisha esda qolarli bo'lishi uchun hozir esdalik kerasiga ketishimiz. Marhamat, onajonimizning oila a'zolari yaqinroqimizga. Ruhsat ekan. Onajonimizni yana bir bor chin yuragimizdan tabriklaymiz. Ko'ngli yarim, ko'ksi yarim. Yig'lab ko'zlar bo'lmasin xira. Tinglang do'stim sizga so'zlarim. Onangizni yig'latmang sira. Yig'latmang. Yig'laydi sano. G'azab qilar yaratgan xudo. O'siz sizni kim qilardi? Onangizni yig'latmang sira. Mehribon onajonimiz, baxtimizga sog'u salomat bo'ling. Ilohi, butun bir umr mana shunday kunlarni ko'pini ko'ring. Chunki siz butun bir umringizni farzandlaringiz uchun berdingiz. Keling endi o'zingiz uchun yashang. Bu hayotda mana shunday go'zal kunlarni ko'pini ko'rib yuring deymiz. Doimo xursandchilik sizni tark etmasin deya hozir bir chiroyli qo'shiq yangrasa, onajonimizni albatta o'rtaga olib, barchangizni raqsga chorlab qolgan holatda eslatib o'taman sizlar bilan. Samimiyona tarzda Samarqand jamoasi Zivora Fazraleni birga bo'lmoqda. Marhamat azizajonlar. Ты алангер, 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 ты алангер
barchangizga davralarimizni to'l berib yursinlar aziz onajonlarimiz. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Uning ta'rifi yo mehri boshqacha. So'zsag'anki hatto 90-100 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yana bir bor baxtimizga sog'i salomat bo'lsin deymiz. Aziz onajonlarimiz hamda mana shu tashkillashtirilgan o'g'illar opajonim uchun ham bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Hamisha baxtlariga sog'u salomat bo'lsin deymiz. Onajon yana bir bor kuningizga muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda diydorlashaylik deymiz. O'zingizni asrang. Yana bir bor tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Anna!